Mana do'stlar, sizlar so'ragan ikkinchi qism ham chiqdi. Mana сразу qo'yishni boshladim. Mana manimcha bu Qo'ymasa bo'lmasdi. Chunki sizlar zerikib ketasizlar. Ye, qoch. Qoch, uka, qoch. O'ldi, uka, o'ldi. Ye, ko'tarib ketardi-yu do'stlar. Aka, kerak sandiq. Do'stlar, уже kechqurun tushdi, lekin hozir men o'lib qolishim mumkin, lekin men qo'rqolmasman, o'shaning uchun qochdim. Nima qilsam? Qochdi. E? Nimani tindilar? Hali kimni timdilayapti? Voy. Komandalar, oldimga kelinglar yordamga. Nechta bor kelyapti orqamdan, sanashga ham ulgurmayman-u. Mana burada bor ekan orqamda. O'zinglar hal qilinglar, men o'sha shunaqa ishkaldan qochib keldim o'zi. Bay, men to'rtinchi bolani qutqargani ketdim. Sakrab, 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 sakrab. Borib shamollagan bo'lsam ham, lekin sizlar uchun video chiqazyapman. O'shaning uchun kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Endi shuncha zo'r kontentlarni ishqib shular chiqyapti. Endi like bilan obuna bosmasanglar endi вообще bo'lmaydi do'stlar. Bo'lmasdan ketadi. Aka, o'sha aring unchalar chiqib keladi. Ma degan holatda, ma degan holatda orqasidan ma deb yo'q deb qochib, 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 otib, otib. Katta sandiq mashina, katta sandiqmi? Aka, kerak qolgan sandiq. Sandiqlarni topdim. Do'stlar, zo'r kontent chiqayotgan bo'lsa, kanalga obuna bo'linglar. Endi men anchadan beri men shunaqa katta-katta obunachilarga chiqolmayapman. Sizlar obuna bo'lmayapsizlar. Shuning uchun endi har doim har videoda obuna bo'linglar, obuna bo'linglar deyman do'stlar. Endi xafa bo'lmanglar. Ma deb otorsak o'ladi. Hozir oldiga borib bitta dona qolgan, o'shani ham poylab turib ma deymiz. Ma deymiz. Aka, sandiqni og'ziga to'g'ri deb ma deb oxirgisida kelganda ma deb turib o'ldirib faqat ma deyishi bilaman, lekin endi azob bo'ldi. Lekin hali anaqa tushmayapti, almas tushmayapti, zerikarli bo'pti. Sizlar zerikib qoldinglar, almas tushishini hammanglar kutasizlar bilaman. Lekin almas tusha qolmayapti, shunga yarasha sizlar kutinglar, shunaqa zo'r kontentlar chiqyapti. Kanalga obuna bo'linglar do'stlar. Degan holatda obuna bo'linglar. Bo'rili meni tiqilib yotibdi. Obuna bo'linglar. Aka, bir turing. 1 2 1 2 kerak emas. Olmas tushmadim. Ali. Sandiqni olmang. Aka, siz oling. A? Olmang. Aka, tezda sandiqni olib bering. Mana to'da kimniki? Mana to'da kimniki? Yugurib kelyapti, sanikimi? $200. Voy, bu. Kim qilib tashladi? Qattiq ovoz, aka. Opa. Qattiq ovoz. Qornim och qolib ketdi, lekin men mana bundan yesam ham bo'lardi. Ham qornim och, ham jonim kam. O'shaning uchun tegma. Do'stlar, bizada hamma bolalar qutqarildi deb nishonlaymiz. Hozir hamma bolalarni anaqasini olib, sortirovka deganda ularni ham olib, 30-kun, lekin hali ham bizada nima yo'q? Almaz yo'q. Iya, ikkitami? Ko'ki qanimi? Shundoq joyini almashtirib, shundoq qilamiz. Shundoq qilib, bu yoqqa qo'yib, bu yoqqa qo'yib, bu yoqqa qo'ysa, ana lekin sal xunukroq bo'lib ketdi. Opalar qayerdan topgan? O, do'stlar, sizlar kutgan almaz boshlandi. Uhu, buni kutib qancha umrim ketdi, bilasizlarmi? Bilmaysizlar, chunki bu minutlab ketyapti. Men bu telefonni oldida 2 soat vaqtim 10 gigabayt lab ketdi. O'shaning uchun kanalga obuna bo'linglar. Mana men kutgan, sizlar kutgan almaz tushyapti. Mana hozir tushishni boshlayapti. Ana boshlandi do'stlar. Shuning uchun shunaqa zo'r kontentlarni ko'rish uchun kanalga obuna bo'linglar. Bo'lmasa unaqa zo'r videolar chiqmaydi. Voy. 165 di. 167. Yana qatladadir yo'q. Do'stlar, shu joyda video tugamadi. Babi Tugashga haqqi yo'q deymiz. 171 almaz yaxshi bu. Agar men kibr qolib kuchayib ketsam, kibr yoqolmayman. O'shaning uchun Hozirdan o'zinglarni kibrligiga solmasdan turib, kanalga obuna bo'linglar, hali kuchayib ketganda zo'r bo'ladi. Bo'ldi do'stlar, biza keldik mana. Endi biza ertalab bo'lishini kutamiz. Ali agar bizaga tegsa, men hamma bittadan o'lib chiqdi, lekin men bitta ham hali o'lmadim, chunki ular hammasi bot deyiladi. Buni nomi bot deyiladi. To'ppa-to'g'ri hali ikkita o'g'il bola o'lmadi. Qolgan hamma ko'p 550 marta o'lib chiqdi. Ha, o'sha to'lishi bilan men ham uchib ketsam kerak deb o'ylayapman. Lekin men o'lmadim, chunki ba'zida narsalar tushadi, o'shani kutib o'tiraveraman. Molotok bor. Molotok. Hozir chiqadi. Menda yo'q ber. Molotok ber, xo'rashadi. Molotokli. Hozir anaqa otadi, men uchsam kerak, bilmadim. Nima otadi? Bilmadim, nimadir otish kerak lekin. Molotok qayerda? Molotok. Molotok. Xonasodiq. Molotok qayerda? Bilmayman, tog'. Topolmayman. Voy. Shu joyda men buni ustiga chiqib turib, shunaqasiga turamiz, uchib ketsa kerak. Nima? Do'stlar, bu video ham tugaydi. Ko'pchilik o'ylaydi bu 99 бесконечно, lekin biz ham bilmaymiz. Lekin бесконечно deb aytib bo'lmaydi, lekin bu har shanba bo'ladi, soat 10 da kirsanglar, kechqurunga faqat ko'pchilik ertalabga kirsa bo'ladi deb o'ylaydi, lekin faqat kechqurungi 10 ga kirsanglar, ayb bo'ladi. Qanaqa mazza bo'ladi. Kirdim mana. Do'stlar, otadi. Do'stlar, kutib o'tiraymi yoki hamma o'zimni vazifamni qilib oldim. Shuda 4 ta bolani qutqarib kelishga kelishgan edik. Men hamma bolani qutqarib kelib, anta turibdi. Shancha meni qiladigan ishim yo'q, shancha shu yerda turaman. Ertaga Minecraftdan zo'r qiziqarli o'yin chiqadi. Quruvchilar jangi bo'lmaydi, qanaqadir qiziqarli video qo'yaman. Qiziqarli bo'lmasa nima sizlar ko'rasizda, конечно, qiziqarli bo'ladi-da. O'shaning uchun kanalga obuna bo'linglar va like bosish esingizdan chiqmasin. Do'sh, yomg'ir boshlandi. Aytgancha Muhammad Ali degan shorts anaqa ham bor. Bu meni jiyanim videolar qo'yadi. O'sha kanalga obuna bo'linglar. Ikkalamiz bir Do'stlar, shunaqa gaplar. Hozir 15 minut bo'ladi va video tugadi, 3-qismi chiqadi. Uchinchi bo'lib qilmasa video olinmaydi. Stream qilish kerak, uning uchun 1 soat. Manimcha biz Telefonda Kim Darknetni beshinchi qismiga, ikkinchi qismida bitta qiz. Hammaga xayr.